Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz. Qinamiz diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Xitoy bilan Rossiyaning rad qilish huquqidan foydalanishining sababi surishtirildi. Birlashgan davlatlar tashkiloti umumiy kengashi tunji qitim Xitoy bilan Rossiyaning BDT Xavfsizlik Kengashining Shimoliy Koreyaga ig'irlashtirib jazo yurgizishni mazmun qilgan qarorini rad qilishining sababini surishtirdi. Turkiya ovozi radiosi xabarda bildirilishicha BDT umumiy kengashi tunji qitim Xitoy bilan Rossiyaning BDT Xavfsizlik Kengashining ballistik boshqurildigan bomba sinoqlarini davomlashtirayotgan Shimoliy Koreyaga ig'irlashtirib jazo yurgizishni mazmun qilgan qarorini rad qilishining sababini surishtirdi. BDT Xavfsizlik Kengashining yer sharoiti tinchlikning kafolatchisi bo'lishi kutilayotgan bo'lsa-mu, ko'pincha hollarda rad qilish huquqidan foydalanib, kengashning rolini joriy qildira olmaydigan holga tushirib qo'yayotgan 5 doimiy a'zosi Amerika, Xitoy, Rossiya, Angliya va Fransiyaning rad qilish huquqining javobgarligini surishtirish qilish mexanizmini yo'lga qo'ygan. BDT umumiy kengashi maxsus yig'in chaqirib, Xitoy bilan Rossiyaning Shimoliy Koreyaga jazo yurgizish to'g'risidagi qarorni rad qilish sabablarini o'tirg'o qo'yishini talab qildi. Xitoyning BDTda turishliq doimiy vakili Jang Jun so'z qilib, Shimoliy Koreyaga qaratilgan jazo va bostirish siyosatining Koreya yarim orolidagi yadro qurolsizlanish masalasini hal qila olmaydiganligini o'tirg'o qo'ydi. U Amerikaning Shimoliy Koreyaga qarata yangi jazolarni yurgizishni o'tirg'o qo'yishning o'rniga jazoni yiniklatishi va Janubiy Koreya bilan o'tkazilayotgan birlashma harbiy manevrlarga xotima berishi kerakligini tilga olib, jazoning Shimoliy Koreya xalqi va bu davlatdagi insonparvarlik vaziyatiga ta'sir ko'rsatganligini, Pyongyangga qo'shimcha jazo yurgizishning to'g'ri emasligini ilgari surdi. Rus diplomat Anna Ivstigneva bo'lsa, Xitoyning tashabbusini qo'llab, Shimoliy Koreyaga qaratilgan jazolarning navbatdagi vaziyatni qatmal holatga so'rab kiradiganligini o'tirg'o qo'ydi. U Amerika Qo'shma Shtatlarining Shimoliy Koreyaning suhbat o'tkazish uchun Pyongyangga dushmanlarcha pozitsiyalarga xotima berish to'g'risidagi chaqiriqqa pisand qilmaganligini ilgari surdi. BDT Xavfsizlik Kengashi yadro plani tufayli Pyongyangga jazo yurgizishni boshlagan 2006-yildan buyon tunji qitim Xitoy bilan Rossiyaning Shimoliy Koreyaga munosabatlik 20-maydagi rad qarori sababidan bo'lindi. Rad qilish sababidan qabul qilinmagan mazkur qonun loyihasida Shimoliy Koreyaning yillik xom neft eksportining 1 million varil qisqartilib 3 million varilga tushirilishi, cheklangan neft eksportining bo'lsa 125 ming varil qisqartilib 375 ming varilga tushirilishi talab qilingan edi. Bir qarorning BDT Xavfsizlik Kengashining ma'qulligidan o'tishi uchun 15 a'zoning kam deganda 9ining chuqum qo'llab bilat tashlashi Amerika, Rossiya, Xitoy, Angliya va Fransiya qatorliq doimiy a'zolarning hech qaysisining rad qilish huquqini ishlatmasligi kerak. Xitoy Sharq Turkiston xalqini surgun qiladiganligini ishorat qildi. Xitoy uzun yillardan beri atalmış namratlıqdan qutuldurish nomida Sharq Turkiston xalqini Xitoy o'lkalari yoki Sharq Turkistonning boshqa rayonlariga majburiy surgun qilib, qo'l o'rnida setish, atalmış ishq oldida ishqqa o'rinlashtirish nomida Sharq Turkistonning yezi kanatlariga maqsadlik yerlashtirilgan Xitoy zavod korxonalarida majburiy amgakka selish qatorliq razil siyosatini ijro qilib kelayotgan bo'lib, Xitoy bu qatim yana atalmış namratlıqdan qutuldurish nomidagi razil siyosatini teximi yuqori pallaga ko'tarishni ta'kidladi. Xinhua agentligining 7 iyundagi xabarida oshkorlanishicha, Xitoy muavin bosh ministri Hu Chunhua 6 ayning 4 kunidan 7 kunigacha Sharq Turkistonning bir qancha viloyat va shaharlarini ziyorat qilib, atalmış namratlıqdan qutuldurish o'tkiliga hujum qilish va uni kengaytirish kerak deb ta'kidlagan. Xabarda qayd qilinishicha, Hu Chunhua Sharq Turkistonning Ili viloyatiga tabi Mo'g'ulko'ra nohiyasi, Tekas nohiyasi, G'ulji nohiyasi, Chapchal nohiyasi, Bo'rtala shahri, Shixanzi shahri qatorliq shahar va viloyatlarni ziyorat qilgan. Ziyoratda atalmış avtonom rayonning sekretari Ma Shengrui, qo'rchoq amaldor Erkin Tunyoz qatorliqlar birga bo'lgan. Hu Chunhua ziyorat davomida yana atalmış namratlıqdan qutuldurish nomida boshqa joyga majburiy ko'chirilib yerlashtirilgan mahallalarni ziyorat qilib, namratlıqdan qutuldurish o'tkiliga hujum qilish natijalarini mustahkamlash va uni kengaytirishni ching tutish, yaxshi tutish kerak deb bildirilgan. U yana atalmış namratlıqdan qutuldurish siyosatining yetmakchi bo'lgan razil maqsadini oshkorlab, atalmış Junhua millati o'rtoq gavdasi ingini uzluksiz mustahkamlash kerak deb ta'kidlagan.
Xuchunxwa yana Sharq Turkistan'nın Qorğas Alatau porti Universal Bajdin Xali rayon Sharq Turkistan Qazaqstan Qorğas xalqara chegara hamkorlik markazining yurishish ahvolini tekshirgan. Kuzatuvchilar insoniyatga qarshi jinoyatlar orqama-orqa oshkorlanayotgan va xilma-xil besim va jazolarga uchrayotgan Xitoyning yaqindan buyon bevosita markazdagi amaldorlarini kayni-kaynidan Sharq Turkistonga avatishi va xizmat tekshirishida bo'lishi diqqat qo'zg'aydiganligini, Xitoyning besim kuchaygan sira Sharq Turkistonda ijro qilayotgan bostirishlarni azaytishning o'rniga yuqori darajalik amaldorlarni Sharq Turkistonga avatish orqali bir taraftan Sharq Turkistondagi Xitoy fuqarolarini xotirjam qilishga tirishsa, yana bir taraftan Sharq Turkiston xalqini tehimi qattiq bostirish orqali ularning umidini yo'q qilishga tirishayotganligini, ammo har qanday chekidan eshishning chuqum hisobi borligini bildirishmoqda. 5-nji navbatlik milliy tantarbiya bayramida Uyg'ur madaniyati tunishtirildi. İstanbul Atatürk aerodromida 9-nji iyun boshlangan 5-nji navbatlik etnik spor Yani Milli Tantarbiya Kültür Bayramı'da mahsus Şarkı Türkistan Medeniyet Körgazması içildi. Bu yıllık Milli Tantarbiya Kültür Bayramı 6. ayının 9. günden 13. günü geçe 4 gün devam kılıdığan bulup, Kültür Bayramı'na katlaştırılgan Uyghur Medeniyet Körgazma faaliyetini Şarkı Türkistan Mağarıp ve Hemkarlık Cemiyeti bilen Şarkı Türkistan Nuzgum Kültür ve Aile Cemiyeti birlikte teşkilledi. Milli Tantarbiya Kültür Bayramı'nın tüncü günü Xalqara Şarkı Türkistan Teşkilatlar Birlik Reisi Hidayetullah Oğuzhan, Şarkı Türkistan Ma'arif ve Hemkarlık Cemiyeti Muavin Reisi Musacan Er, Şarkı Türkistan İnsan Haklarını Küzüş Cemiyeti'den Adil Abdüqadir Efendi Qatarlıqlar Körgazmı'nın ikiliş mürasımı'nı katlaştı. Hem de Şarkı Türkistan Medeniyetini tonuşturuş üçün mahsus tesis kılınğan Körgazmı üyünü ziyaret kıldı. Şarkı Türkistan Medeniyet Körgazmısı üyüge Uyghurlarının yemek içmek, kiyim keçek, üy seramcan, ve her xil sanat buyumları tizildi. Dünya Etnik Spor Bayramı 2023 yılı 6. ayının 9. günden 13. günü geçe İstanbul Atatürk aerodromida ötküzüldüğün bulup, ziyaretçiler barlıq faaliyetlerge haksız katnışı alaydı. Dünya Etnik Spor Birleşmesi bu vaxtı elan kılgan bayanatıda faaliyetke 30 devletten kelgen mihmanlar katnışı dağallıqı, en-enevi tentarbiya uyulları her xil medeniyet sanat faaliyetleri körüstüldüğallıqı, en-enevi yemeklikler sunulduğallıqı bildirildi. Faaliyet yana her qaysi yaşdagi ziyaretçilerge maskeledigan oyunlar oynaldigan bolup, ziyaretçiler nurgun musabiqani haqsız görüş puristige erişidiken. Undan başqa ziyaretçiler kesbi xadimlarning nazarati astida haqsız oqiya etish, atminish qatarlıq nurgun en-enevi tenerket ve oyunlarını oynayalaydiken. Şundaqlı insanning tabiatdagi hayvanlar bilen bolgan alaqısı haqqida köpligen malumatlarını ögünüş puristige erişalaydiken. 5-nji navbatlik etnik spor madaniyat bayramida ballar faoliyatlariga alohida ko'ngil bo'lingan bo'lib, bolalar an'anaviy tanarkat va o'yinlarni o'ynab, oilasidagilar bilan birga ko'ngil ocha oladi ekan. Efes 2022 harbiy manevri Erdo'g'onning ishtirok qilishida boshlandi. Efes 2022 harbiy manevrining tanlangan kuzatuvchilar kuni faoliyatlarining 2-nji qismi Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan'ın iştirak kılışı da başlandı. Türkiye Avazı Radyosu haberde bildirilmişçe İzmir vilayetinin Seferi Hisar nahiyesi yerleşkan Doğanbay Etişlik Herbi Manevir rayonunda ötküzülgen Efes 2022 Herbi Manevirinin tallangan küzetküçüler günü faaliyetleri devamlaşmakta. Devlet Müdafiye Ministeri Hulusi Akar, ondan artık devletinin devlet müdafiye ministerleri ve başta başlıklardan sırtiyene Türkiye Armiyesi komandaları köstüvatkan herbi manevrinin 9. iyundaki etigerlik faaliyetleri nişanlı del tekküzüş maharetlerinin körüstülüşü bilen tamamlandı. Efes 2022 herbi manevrinin tallangan küzetküçler günü faaliyetlerinin 2. kısmı olsa Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan'ın manevri sahasındaki kilişidin kim başlandı. Kuruqluq armiya komandani General Musa Avsever'nin manevir haqqıda məlumat berişidin kin, manevir dairisi de Türkiye korallı kısımlarının maharet körüstüşleri başlandı. Efes 2022 harbi manevirga Devlet Müdafiye Ministerliği, başta başqarması Kuruqluq, Deniz ve Hava Armiyeleri, Korallıq Saqçı Kısım Komandarlıq Şitabi, Deniz Sahili Bihatarlıq Komandarlıq Şitabi, Tuhravi Ammevi Organlar ve Teşkilatlar, Amerika, Germaniya, Albaniya, Avustraliya, Azerbaycan, Bahreyn, Bengal, Bosniya, Gersegovina, Burkina Faso, Çexiya, Efopiya, Fransiya, Gambiya, Gruziya, Iraq, Angliya, İtaliya, Kamerun, Qatar, Qazaqstan, Qırğızstan, Janubiy Koreya, Kosovo, Kuveyt, Şimali Makedoniya, Latviya, Litvaniya, Vengriya, Malayziya, Mongoliya,
Nigeriya, O'zbekiston, Pakistan, Rivanda, Slovakiya, Somali va Iordaniyadan vazifaga tayinlangan qismlar va atrotlar bilan birlikda 1100 chet ellik bo'lib, taxminan 11 ming xodim qatnashmoqda. Birlashma va o'rtaq harbiy manevrda ishtirokchi davlat qismlari bilan birlikda tashkil qilingan o'rtaq qarorgoh va qismlarning harbiy imkoniyatlari hamda iqtidorlari topshirilgan vazifalarning hammasini o'z ichiga oladigan shaklda taraqqiy qildirilishi, urushqa tayyorlik saviyasini davomlashtirish nishon qilingan harbiy manevrda BDT tinchlikni qo'llash harakatining umumiy ssenariyasidan foydalanilmoqda. Tunji qitim yer shari sirtida hayotlik manbasi bayqaldi. Yaponiya madaniyat fan texnika vazaratining oshkorlashi Yaponiya tunji qitim yer shari sirtida hayotlik manbasini bayqigan. Go xabarlari to'g'rining 8 iyundagi xabarda bildirilishi Yaponiya taratqullari Yaponiya madaniyat fan texnika vazaratidagi olimlarning kichik sayyorani tekshirish asbobi lachin 2 nomer yiqqan avrishkilardan 20 xil amino kislotasini tekshirib chiqqanligini tekshirish orqali tunji qitim yer shari sirtida amino kislotasi borligini isbotlab chiqqanligini bildirdi. Xabarda qayd qilinishicha 2020 yil 12 ayda lachin 2 nomerning yig'ilish bo'lmasi kichik sayyora ajdaha ordasidan yer shariga qaytirib kelingan bo'lib, lachin 2 nomerning yig'ilish bo'limi taxminan 5.4 gram sayyora sirtqi yuzi avrishkisini olib kelgan. Yaponiya Yokohama Davlatlik Universiteti Osmon jismlari biologiyasining faxriy professori bu haqda yer sharidan boshqa osmon jismlarida ko'p xil amino kislotalarni bayqash tarixda ko'rilib boqmagan. Hatto bu yer sharidan boshqa joylarda hayotlikning mavjud ekanligidan bishorat berishi mumkin. Bumu amino kislotasining boshqa sayyoralar va tabiiy hamrohlarda mavjud bo'lishi mumkinligidan darak beradi. Bu natija hayotlikning olamda ilgari o'ylagandimi ko'p joyda borliqqa kelgan bo'lishi mumkinligidan bishorat beradi degan. Bildirilishicha bu qitim lachin 2 nomer nomli tekshirish asbobi quyosh nuri yoki olam nurining chiritishiga uchirmagan kichik sayyoraning yer osti moddasidan avrishga elib kelgan bo'lib, tadqiqotchilar uni yer shari havosiga uchrashtirmagan muhitda analiz qilgan. Navbatda bu tadqiqotchilar uchun tunji qitim sirtqi olam bo'shliqidami hayotlikning mavjud bo'lish ehtimolligidan darak beradi ekan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh atik programmamizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.